Yoshlar bilan tizimli ishlash, ularning muammo va takliflarini o'rganish, bandligini ta'minlash va bo'sh vaqtlaridan mazmunli foydalanish uchun qulay sharoitlar yaratish maqsadida Buxoro viloyati kambag'allikni qisqartirish va bandlik bosh boshqarmasi boshlig'i va yoshlar uchrashuvi tashkil etildi. Hozir shu haqida. Mamlakatimizda 2024-yil yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili deb e'lon qilinishi bu yurtimiz yoshlarning mamlakatimiz ravnaqi va yuksalishi, fuqarolarning farovon turmushi, munosib hayotga ega bo'lishi, jahondagi ilg'or jamiyatlar safidan o'rin olishi kabi maqsadlarni hayotga tatbiq etishdagi o'rni va roli yuksak ekanligining e'tirofi bo'ldi. Yoshlarning bandligini va kasb-hunar o'rganish borasidagi talab va takliflarni o'rganish va tizimdagi yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirish hamda tarmoqdagi yosh xodimlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan mazkur uchrashuv samimiy ochiq muloqotlarga boy tarzda o'tdi. Unda 80 nafardan ortiq yoshlar qatnashdi. Shu bilan birga uchrashuvda bosh boshqarma va shahar tuman bo'limlarida faoliyat ko'rsatib kelayotgan 30 yoshgacha bo'lgan xodimlar hamda G'ijduvon tumanidan boshqarma boshlig'iga biriktirilgan 5 nafar yoshlar ham ishtirok etishdi. Uchrashuv davomida yoshlar boshqarma boshlig'iga bo'limlarda workout va o'quv kurslari tashkil etish bo'yicha takliflarini bildirdilar. Tikuv mashinasi berishni so'ragan 2 nafar yoshga mashinalar shu yerning o'zida topshirildi. Muddat talab etiladigan muammolar yuzasidan tegishli tartibda chora tadbirlar belgilandi. Qonuniy yechimga ega bo'lmagan ba'zi masalalarga huquqiy maslahatlar berildi. Bizning tizimimizda hozirgi kunda ancha yoshlar biz bir qatorda faoliyat yuritib kelmoqda. Mana bu kun Buxoro viloyati bandlik boshqarmasi boshlig'i tomonidan yoshlarimizning takliflari, istaklari o'rganilib, ularga yaratilayotgan sharoitlar haqida hammasiga tushuntirish berilib kelmoqda. Shu qatori bizning Qorako'l kasb-hunar o'qituvchi markazimizda hozirgi kunda 100 dan ortiq yoshlar ham faoliyat olib boryapti, ham shu markazimizda o'qiyapti. Markazimizda yoshlarga hozirgi kun talabidan kelib chiqib, zamonaviy texnika, asbob-uskuna anjomlar bilan ta'minlangan. Bular davlatimiz tomonidan bepul yoshlarimizga berilgan. Bepul xizmat qilib, ularga kasb o'rgatib kelmoqdamiz. Yoshlarimiz bundan keyingi talab istaklarini o'rgangan holda ularga qo'shimcha xorijiy tillarni o'rgatishlarini ham yo'lga qo'yganmiz. Shundan so'ng mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarda faollik ko'rsatib, o'zining bilim va iqtidori, tashabbuskorligi, halol va samarali mehnati bilan vatanimiz taraqqiyotiga munosib hissa qo'shib kelayotgan yoshlar boshqarma boshlig'ining esdalik sovg'alari, tashakkurnoma va pul mukofotlari bilan taqdirlandilar.